Mana bu yangi ertapishlar o'rik navidan gullagan payti o'rgandik. Mana hozir g'o'ra payti olyapmiz. Xudo xohlasa pishganda yana bir olamiz. Mana hozir g'o'rasini sizlarga ko'rsataman. Mana bu g'o'ra, lekin g'o'rasi 2 dona qolibdi. Bolalar yeb qo'yishib qaramabmiz. Mana 2 dona g'o'ra qolgan, katta bo'lib qolgan. Habishni o'riklar hali anchagina mayda. Mana do'stlar, Xudo xohlasa endi shu ikkitani ham bolalardan asrab pishirib olsak, Xudo xohlasa pishganda yana bir olib video qilib ko'rsataman mana. Ancha o'zi pishishga yaqinlashib qolgan. 2 dona qolibdi. Mana bu yangi ertapishlar o'rik navidan gullagan payti o'rgandik. Mana hozir g'o'ra payti olyapmiz. Xudo xohlasa pishganda yana bir olamiz. Mana hozir g'o'rasini sizlarga ko'rsataman. Mana bu g'o'ra, lekin g'o'rasi 2 dona qolibdi. Bolalar yeb qo'yishib qaramabmiz. Mana 2 dona g'o'ra qolgan, katta bo'lib qolgan. Habishni o'riklar hali anchagina mayda. Mana do'stlar, Xudo xohlasa endi shu ikkitani ham bolalardan asrab pishirib olsak, Xudo xohlasa pishganda yana bir olib video qilib ko'rsataman mana. Ancha o'zi pishishga yaqinlashib qolgan. 2 dona qolibdi. Mana bu yangi ertapishlar o'rik navidan gullagan payti o'rgandik. Mana hozir g'o'ra payti olyapmiz. Xudo xohlasa pishganda yana bir olamiz. Mana hozir g'o'rasini sizlarga ko'rsataman. Mana bu g'o'ra, lekin g'o'rasi 2 dona qolibdi. Bolalar yeb qo'yishib qaramabmiz. Mana 2 dona g'o'ra qolgan, katta bo'lib qolgan. Habishni o'riklar hali anchagina mayda. Mana do'stlar, Xudo xohlasa endi shu ikkitani ham bolalardan asrab pishirib olsak, Xudo xohlasa pishganda yana bir olib video qilib ko'rsataman mana. Ancha o'zi pishishga yaqinlashib qolgan. 2 dona qolibdi.